Kıymetli abonacılar, bugünlerde NeteX avtomobili hakkında kısaca malumat verip ötemiz. NeteX avtomobili toluk elektrik hesablanıp razı yönelişlerden başlayalımız, yok ki aldık kısımlardan başlayalımız. Aldık kısımlar ise faraları, led faralar bir yerde hem joylaşken bu avtomobilimizde bu tarafı hem bu bir xil NeteX 2023 yılgisi en fulu hesablanadı. Avtomobilimizde kameralar, yani 360 gradlik kameralar bor. Ko'rishingiz mumkin, yuqori ko'rsatingda. Obunachilarimiz 360 gradlik kameralar bor. Orqada, oldida yurib ketayotganingizda bemalol foydalanishga qiynalmaysiz. Mashina boshqaruvida ham qiynalmaysiz. O'zining zaryadchiklari bor, bitta zaryadchik va uy sharoitida oladigan zaryadchiklar ham bor, mavjud. Keyin bir yo'lda mana shu tarafdan o'tib ketamiz. Shinalarga kelsak, shinalar kesi 225'ga 60R18 shinalar ekan. Buni hadova chaslarini ko'pchilik so'rayapti. Hadova chaslari juda ham chiroyli va yumshoq tarzda ishlanilgan. Qani zavodskoy holatda ancha-muncha mashina anchagina yumshoq. Mashina 3 xil rejimda yuradi. Sport, eko, normal rejimda yuradi. Va bu tarafga o'tib ketamiz. Mashinamizda aytdiki buni. Bistre zaryad 7 kilovatlik va uy sharoitidagi zaryadchiklari mana sizlarga ko'rsatib qo'yishimiz. Uy sharoitida qanday holatda to'ladi degan akalarga, uy sharoitida 9 soat, 8 soat, 7 soat mobaynida to'ladi. Ko'chada esa yarim soatdan 1 soatdagi bo'lgan holatda to'ladi. Narxlari uy sharoitida 25 mingdan 30 minggacha juda qimmat bo'lib ketsa, ko'chada esa 80 ming, 120 minggacha holatda elektromobilimiz to'liq zaryad oladi va bu elektromobilimiz NeteX 500 km masofani bosib o'tadi to'liq zaryadda. Buning endi batareya sig'imlariga keladigan bo'lsak, batareyamiz 62 kilovatlik, maksimal tezligi 210 km/soatiga bosib o'tadi va bu 3 xil rejimda: sport, eko, normal rejim. Normal rejimda 9,5 sekundda 0 dan 100 gacha razg'on oladi. Sport rejimda esa 7,5 sekundda deb buni aytishdi. Ichki salonlarga keladigan bo'lsak, yani uzun iller keladigan bo'lsak, bu o'zimizda trek avtomobillarga o'xshagan, anchagina kattagina. Uzunligi 4 metr 61 santimetr ekan, bo'yiga, eniga 1 metr 80, bo'yi esa 1 metr 62 santimetrni tashkil etadi. Va bunda eng muhimi panorama luk mavjud. Juda chiroyli holatda ishlanilgan. Endi orqa qismiga o'tsak, orqa qismlari, faralari polni holatda ishlanilgan va polni holatda yonadi. Endi kapot qismlariga keladigan bo'lsak, kapotda bir ochilardi. Kapoti anchagina keng, mana ko'rishingiz. Keling, ko'rsating. Kapotini ko'rib turganingizda anchagina keng, bemalol oziq-ovqat, shunaqa narsalarni olib bemalol sayrga, sayohatga chiqishlar mumkin. O'zining shu narsalari bor ekan. Kuluch-puluch agar yo'l holatidagi kuluchlari va o'zining bo'lmas ekan. Nasoslar bor ekan. Nimasi ekan deb qaysi? Nasoslari bor ekan, ko'rishlar mumkin. Buni avtomobilimizga zaryadchik albatta qo'shib beriladi. Endi u shartnomaga bog'liq. Qo'lda yopilar ekan. Bu elektronik emas ekan, qo'lda yopiladi. Orqada nimalari bor? Orqada kameralari va parktroniklari mavjud. Bitta, ikkita, uchta, to'rt dona parktronik. U parktronik nima degan akalarimizga, parktronik tamta yo'lda qo'yayotganingizda yoniga biror narsa yaqinlashib tiyillab o'zi signal beradi, ichkariga signal berishligi uchun va orqada o'zimizda sparklarga, matchlarga o'zining kichkinagina dvorniki ham bor. Bu yerda ham yonadi. Juda chiroyli holatda yonadi, kechasi ham ko'rishlar mumkin. Poni tonirovka qilib tortib olsanglar bo'ladi. Endi orqa qismi, ya'ni ichki salonga kirib o'tamiz. Qo'ppaydi-ku. Orqa salonigami? Yo'q, ichki salonga, oldiga. Ichki salonga kelib, ichki salonni juda ham chiroyli ko'ryapsizlar, o'zimizning sabzi rang, ya'ni apelsin rang holatda. Bespirovodnik zaryadchik, mana bespirovodnik zaryadchik o'zining barlari bor. Bar va bespirovodnik zaryadchiklariga moslanmagan ekan, chunki zaryad telefonni qo'yib ko'rdik, zaryad olmadi. Bu telefon qo'yishlik uchun va ikkita pastakannik bor. O'zining monitori va kichkina deysiz, lekin kattagina bar ham bor. Va eng muhimi elektromobillarda
Bu joyda bizde özümüzü görüşler mümkün. Zaryatçılar şu joyda duradı. Lekin bunlar ki bana bu yerden zaryat oluyor. Yani 101 port fleşkege ve bana bu joyda yana bitti 12 voltlik zaryatçı kopyalı halatlar ham bu. Görüşler mümkün bemalol. Ha kegin. Rolları kısık. Ha bu yerde airbag ve bunu ben sekin. Boşlandı boş karşı avtoparkovka yok. Adashketa avtoparkı multimedyanı boshqarish va magnitofonni balandlatib pasaytirish tizimlari bor va kichkinagina o'zining tablochasi bor. Ko'rsatdingiz ekan, juda ham chiroyli ishlanilgan ekan. Va bunda oldi kapotni ochgani, orqa kapotni ochgani hamma mashinalarda bor narsa bor. Keyin bu ko'ryapsizlar, holati chiroyli ishlangan va bu yerga tilla suvi yugurtilgan, ya'ni ko'ryapsizlar, misga o'xshab turibdi, juda chiroyli ishlanilgan. Bu yerlarga ham ishlanilgan ekan. Ichidagi saloni, hattoki rolga ham, rolda bu joyga ham jindagina ishlab qo'yilgan va o'zining emblemasi. Neta X emblemasi va pap. Endi multimedia keladigan bo'lsa, bu yerdan xitoycha, lekin buni inglizcha, ruschasini ko'rmadim. Agar bor bo'lsa, ma'lumot bo'lsa, sizlar bizga berishlarini so'rab qolamiz. Buni esangiz, lukda pul sochiladi. Qachirasana. Bu tugmachasini esangiz. Buni panorama ochiladi. Lyuk va panorama ochiladi. Ko'rishlar mumkin. Buni panorama va lyuki bor mavjud mashinamizda. Endi sidinalar kelgan bo'lsak, sidinalar o'zi sportivniy qilib ishlanilgan, napakoja perforatsiyali, ya'ni ust abduf abagrif bor ekan, lekin massaji yo'q. Massaj yo'q. Bu yerdan endi tungi yoritish chiroqlari mana va avarenni shu yerda yonadi. Mana avarenni esa shu yerda avarenni va telefon tugmachasi. Telefon kelsa, telefoningizni ulab olgan holatda bu yerdan boshqarishingiz. Adashib ketibsiz, buni ezganda Xitoyda endi ishlaydigan avarenni holat esa skori tezda skori o'zi bog'lanib, tezda yetib kelish uchun ishlab chiqargan. Xo'x, umnisalar. Endi orqaga o'tamiz. Orqa salonda nimalarimiz bor? Orqa salonda bu yerda pechka va ikkita USB port va ko'rib turganingizdek, oldi signallarda ko'rinishi ham juda taqqa sportivni ishlangani orqadan ham bilinib turibdi va orqada qani bu orqada kichkina bar pastakanchi qo'yilgan joy yo'q ekan. Avtomobil bunisi o'zi prямо uchar ekan, ya'ni tayyorlanar ekan bagaj katta bo'lishligi uchun. Va bu yerda ham o'zining yonadigan tugmalari bor. Ko'rasizlar, sensorlik bizning GM avtomobillarda bu joyda bo'ladi. Ko'rishlar mumkin, juda chiroyli holatda ishlanilgan. Avtomobilimizning endi narxlarini aytib o'tamiz va bitta ko'rinishini sizlarga ko'rsatib qo'yamiz. Ketdik. Avtomobilimizni xarid qilish uchun Everbright avtosaloniga yoki past raqamlarimiz qoldiramiz. Past raqamlarimizga murojaat qilishinglar mumkin.